Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Aziz do'stlar, bugungi videorolikimizda tuning qilingan selxoz texnikalarini narxlari va qancha pul ketganligini podrobnostini bilib olishingiz mumkin va siz ko'rmagan texnikalar ham bor, ko'rgan bo'lsangiz ham albatta narxini bilmasligingiz mumkin va shularni sizga qiziq bo'lsa albatta oxirigacha ko'rishingizni taklif qilib qolamiz va bu yerda juda ham har xil texnikalar bor. Sizni qiziqtirsa albatta bizni like bilan qo'llab-quvvatlab kanalimizdan uzoqlashmaslik uchun podpisasi tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Va biz boshladik. Mana bu birinchi texnikamiz do'stlar, T28 traktorimiz. Holatlari juda ham a'lo darajada, hozirgi paytda juda ham polni bayev qilib o'tilgan, krela qo'yilgan, tagiga qo'shimcha jihozlardan tagiga motorni himoya qiluvchi jihoz ham qo'yilgan, balonlari yangi, kalpaklarni ham yaxshi qilib o'rnatibdilar do'stlar. Ichi polni koja qilingan, kojasini o'ziga 2000 dollar narx ketdi deyishyapti do'stlar. Traktorimizga esa 4000 dollar narx so'rashyapti. Tepalariga duga qilingan, holatlari juda ham a'lo darajada. Endi esa do'stlar, navbatdagi texnikamizni polni xarakteristikasini ko'rib chiqsak, ya'ni pul topar texnika beda o'radigan kasilkamiz, bir vaqtlar T16 traktori bo'lgan, oldiniga mana ko'rganingizdek beton va nimalarni o'rnatib qo'yishibdi, ya'ni oldini ko'tarilib ketmasligi uchun. Orqa kolesalari yangi, ushbu nimamizga motor qismiga addenna insho o'rnatilgan va shu bilan birga orqani ishlatishadi, ya'ni orqasida turgan jatkani ishlatishadi do'stlar. Ushbu texnikamiz 2600 dollar narx so'rashyapti ushbu texnikamizga. Endi esa do'stlar, keyingi texnikamizga yetib keldik, ya'ni Belarus BL 1500 deb nomlanadi. Har xil nimalarga defolyatsiya yoki har xil nimalarga qarshi, zarar kunandalarga qarshi dori sepadigan apparatimiz. Narxini birinchi aytib qo'yamiz, ya'ni 35 ming dollar narx so'rashyapti ushbu texnikamizga. Bu yerda har xil bor ekan, 60 va 80 ot kuchiga egalari bor do'stlar, garantiyasi bor, lekin 35 ming dollarga salgina qimmat bo'lishi kerak. Va do'stlar, navbatdagi texnikamizning xarakteristikasini nima qilib ketsak, ya'ni bu texnikamiz 8202 traktorimiz, Belarus 2008-yil ishlab chiqarilgan, oldini tortadi, metan gaz qo'yilgan, 7 ta metan gaz baloni bor, holati yaxshi. Ushbu traktorimizga 19 ming dollar narx so'rashyapti. 2 ta Porsche metanda, 2 tasi esa dizelda yurarkan. Samarqandda ekan ushbu texnikamiz do'stlar. Endi esa do'stlar, navbatdagi texnikamiz ko'rsib ketsak, ya'ni MH18, 2 ta nima teradigan, ya'ni paxta teradigan nimasi bor ushbu texnikamiz. 90-tali jo'yaga mo'ljallangan va bu yerda 2 xili bor ekan do'stlar, ya'ni MH18 va 204. 204 narxi 315 million so'm. MH18 narxi esa 215 million so'm. Endi esa do'stlar, navbatdagi texnikamizni ko'rsatib ketsak, ya'ni T40 traktorimiz. Ushbu texnikamiz pashti yerda ishlamagan ekan. Hozirgi paytda 4 ta balon yangi qo'yilgan, oldini tortadi do'stlar, akkumulyator, stator yangi qo'yilgan. Yangi traktor minaman desangiz, mana shuni albatta ko'rishingiz kerak. Salon qismlari akkuratni qilingan. Ushbu texnikamizga 5000 dollar narx so'rashyapti. Navbatdagi
texnikamizni ko'rsatib ketsak, ya'ni T25 traktorimiz kabinasi Belarus T60-niki, lekin chotki qilib taxlangan ekan do'stlar, motorlari yaxshi holatda va ushbu texnikamizga 4 ta balon yangi bosilgan, uyoq-buyoqlarini o'zgartirish kiritilgan va narxiga keladigan bo'lsak, ya'ni bu 5000 dollar narx so'rashyapti ushbu texnikamizga. Ta anchagina qimmat, lekin xarajatga qarab traktorning holati ham yaxshi. Navbatdagi texnikamiz esa T40 traktori, kapoti Belarus, ya'ni NTZ 82. Kabina TTZ 82 do'stlar. Motor korobka o'ziniki, radnoy do'stlar. Oldin qismi ham o'ziniki, tortadi. Ya'ni oldini ham, nimasi ham tortadi, ya'ni 4x4. Ushbu texnikamizga do'stlar 4,500 dollar narx so'rashyapti. Dokumentlari hammasi joyida. Faralar ham NTZ 82. Balonlari ham NTZ 82-niki. Orqa baloni esa 15,5lik balon bosilgan. Ushbu videorolikimizni oxirgi traktorni ko'rsatib ketsak, ya'ni ushbu juda texnikamiz 3 kolesli T40 traktorimiz ishlaydigan holatda, lekin bu 3 kolos, ya'ni 3 kolos qilingan. Oldidagi mosti, ya'ni most desa ham bo'ladi, u T28 3 kolosni mosti olib qo'yilgan ekan do'stlar. To'g'risini aytsam, 3 kolos T40lar juda ham kam uchraydi, lekin buni qulayligi, yer haydashga juda ham qulay va joyidan sirazi qaytadi. Do'stlar, o'ylaymanki, ushbu videorolikimiz sizlarga ma'qul keldi. Ma'qul kelgan bo'lsa, albatta bizni like bilan qo'llab-quvvatlab, keyingi videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni like bilan qo'llab-quvvatlashda davom eting. Xayr do'stlar, sog'-salomat bo'ling. Sizlar bilan Behruz bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.